Samarqand viloyat, Pazarg'on tuman, o'zimizni yeb ichishlariga garantiya, sog'liklariga ham. Do'stim aytdi, "Mayli," dedi, "menga yengil kelgan, yengil ketsin," dedi. 14 million so'mdan kepak. Nasib bo'lsa, xuddi ana shunday tarbiyada ketaversalar ham oladigan aka ukalarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Shoshilib qolamiz, o'zi ikki boy oldi bolasi, yuzga simentalli bolasi. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tarmog'i kuzatuvchilari. Nasib bo'lsa, bugun biz Samarqand viloyat, Pazarg'on tuman, o'zimizni Kirov ilm mahallasida, o'zimizni bir yaqin do'stimizni xonadonida ko'rib turganlaringizdek ikki bosh xunojin, biri simental, biri oblikov, 8 oylikdan deyilyapti. Yeb ichishlariga garantiya, sog'liklariga ham nasib bo'lsa ukol dorilar qilingan, ovsillardan o'tgan. Sigir qilaman degan akalarimizga, реально olaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Mana shunday chorvachi bular, 100% fermadan, 100% fermadan kelgan mollar. Kelib genini tekshirtirib olsalaringiz ham bo'ladi. Nasib bo'lsa, 8 oylikdan. Baholariga keladigan bo'lsak, akalar, mana shunday mollarni 100%ini 20 milliondan ham, 18 milliondan ham qo'yishyapti. Endi qanday sotilyapti, bilmayman. Do'stim aytdi, "Mayli," dedi, "menga yengil kelgan, yengil ketsin," dedi. 14 million so'mdan savdolari bor, xayriga o'tib beriladi. Endi bu 18 deb ichimdan top demayapti, 14 million so'm o'tib beriladigan joylari bor. Реально oladigan aka ukalarimiz bemalol aloqaga chiqaverasiz, akalar. Bularni данный yeb turgan narsasi senoj bilan kepak. Nasib bo'lsa, xuddi ana shunday tarbiyada ketaversalaringiz, nasib bo'lsa, katta katta sigir bo'ladi. Bu unday gibrid gibrid variant emas, xudo xohlasa, 100%i. Oblikolni ham 100%i, simentalni ham 100%i deb do'stimiz aytyapti. Mana yelka kengliklari o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, mana guvoh bo'lganlaringizdek. Mana poychalari ham, mana ko'krak qismlari ham, turishlari. 8 oylikdan. Реально oladigan aka ukalarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Shoshilib qolamiz, o'zi ikki bosh. Narxlari juda zo'r qo'yildi. Bozorga chiqarsa ham mana shunday 8 oylik oblikol, mana shunday simental buzoqlarni bemalol 16 million, 17 milliondan sotoladi, lekin mana shunday internetga, o'zimizni xalqimizga bir chiroyli qilib, yengillik qilib berayin deyapti. Qiziqadigan aka ukalarimiz pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz do'stimizni, aloqaga chiqib savdolarni qilaverasiz. 15, 16 demadim, 20, 18 demadim, 14 million so'm xayriga o'tib beradigan joyim bor deydi. Agar kim birinchi bo'lib aloqaga chiqsa, akalar, mana shu mollarga nasib bo'lsa, kimga nasib qilgan bo'lsa, nasib ana shu egasini topadi. Чисто firmaniki. Yana ham bunday gibrid molni olib kelib 100% deb, 100% deb sotyapti deb o'ylamangizlar. Kelib bemalol tekshirtirib olsalaringiz ham bo'ladi genlarini. 100% oblikolni bolasi, 100% simentalni bolasi.